Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Bundan 2-3 kun oldin Oltinko'l tumani Matyorchilar qishlog'ida bir xonadonda yong'in kelib chiqdi. Yong'in natijasida xonadonda ancha talofat yetgan. Uy butkul yonib tamom bo'lgan. Hattoki uyda narsalari ham qolmagan. Kiyim-kechak deysizmi, dokumentlar deysizmi. Endi biz bu videoni olishimizdan maqsadimiz, bu xonadonda anchadan beri bir ayol o'zi yolg'iz yashaydi, 2 qizi bilan. Qizlarni turmushga chiqargan. Endi bu opamizga yordam berishimiz kerak. Baholi qudrat kimi bir qalbiga ihson qilish niyati bo'lgan bo'lsa, mana ko'ryapsizlar, uy o'sha oldin g'ish holatida qoldi, xolos-da. Uy yonib tugadi. Mana ko'rib turibsizlar, mana ikkala xona, 2 xona uy edi. Endi ustalar harakat qilib boshlab qo'ydi. Endi bu devorini ham endi buni yollagan joylari bor ekan, betonlar yollagan joyi bor ekan. Buni bu holatda qilishlik ko'p ustalar maslahat bermayapti buni. Bu devorlarni ham buzib yuborish kerak degan nimani aytishyapti, xudo xolasa. Mana shu holatlarda Murodjon qaylar yana? G'ishlar, mana orqa tomonlari. Bu talabga javob bermaydi bu. Talabga javob bermaydi. Xo'p, mana endi bundan chiqqan. Bular endi musor hisobda bular yaramaydi, bu yog'ochlar. Bu yog'ochlar yaramaydi. Nimaiki mebellari bormi, mebellari bormi, hamma narsasi yonib tugadi. Mana hozir endi mayda mahalla oqsoqollari, ko'ngillilar kelib mayda yordam bermoqchi ko'pchilik. Bular oddiy vakil xolos, bu juda ko'pchilik bular. Mana bu xolamiz mana. Jabr ko'rgan xonadonda egasi mana. Mamlakat xola sabr bersin, endi shunaqada endi. Xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Ko'ngil to'q qiling, sog'ligida o'ylang. Bu hamma narsa topiladi, xudo xolasa. Insonga qodir insonlar ko'p. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Ozgina sabrli bo'lamiz endi. Yaxshi bo'ladi. Bu hali bundan chiroyli bo'lib ketadi, xudo xolasa. Xo'p, duo qilib turasizlar endi. Mahalladoshlar, dindoshlar, sizlardan bitta yordam. Har kim har qanday ehsonga qodir qilganicha ehson qilishlarini so'rayman. Bu binoni bu holatda qolishi tushuntiring mana. Qolmayapti. Sabab bino avariya holatga kelgan. Nima